Men hozir bilasizmi, kim bilan tansa tushdim? Yulduz Usmonova bilan. Meni yonimda Jennifer Lopez o'tiribdi, ko'rmayapsanmi? Ey? Yulduz opam yonida Jennifer Lopeslaringiz. Siroj, Yulduz Voy, Usmonova ha, bolam, keldi. nima bo'ldi senga? Yulduz Usmonova. Nima deyapsan, bolam? Tuzukmisan? Tushunmadim. Eshikdan kim keldi? Hozir kopto keldi. Eshikdanmi? Rustamboyi xotini. Hey, nimalar deyapsan? Voy, voy, Og'ziga voy, kelgan voy, gapni voy. gapiryapsanmi? Kushlari ko'p ekan opani. Tur, yo'qolingdan chiqib ket. Akam Uyimdan chiqib ket urishmagan. deyapman. Chiqib ket. Bor, yo'qol, qorangni ko'rmay. Akajon. Sen shu bilan yurib nima ahvolga tushding? Nima ahvolga soldi seni? Bolam, o'zingga kelvol. O'zimdaman. Nima ichib olding o'zi? Hey! Kopto dedimmi? Voy, o'lib qolaman.